Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli obunachilar. Xo'p, ko'rib turganingizdek, bu yog'i qish sezonida mana bunday archa ko'chatlari va mana bunday ko'chatlar ekish sezon boshlanyapti. Xo'p, ko'rib turganingizdek, biz Navoiy viloyati Qiziltepa tumanida shu narsalarni tashkil qilgan akalarimizdan narx-navolarni bilib, bu haqida qisqacha ma'lumot olamiz. Videomizni oxirigacha tomosha qiling. Qiziqarli, foydali bo'ladi degan umiddamiz. Xo'p, kimda-kim xuddi shunday ko'chatlar, archalar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekranni pastda telefon raqamlarini qoldirib ketamiz. Bemalol telefon qilib, narx-navolar haqida olmoqchi bo'lsangiz, so'rab ma'lumot olishingiz mumkin. Xo'p, qani bo'lmasam videoni boshladik. Xo'p, azizlar, mana bu archalarimizni narxlari necha pul dedingiz buni? 25 ming so'mdan donasi berilayotgan ekan. Yana kelishtirma berilishi mumkin, ha? Ko'proq oladigan bo'lsa agar. Ko'proq oladigan bo'lsa kelishtirib beraman. Ko'proq olinadigan bo'lsangizlar, narxlarda yana o'tib berilar ekan. Xo'p. Keyingi archamizni ko'rib chiqamiz yana. Xo'p, azizlar, mana bu ikkinchi xil archamiz. Bu archamizning narxlari necha pul turadi o'zi bular? 30 ming so'mdan turadi. Bular 30 ming narxni beramiz. Bular 30 ming so'm sotilyapti, g'idita. Xo'p, 1.5 metr, biri 30 lar balalikda. Buni ham agar ko'proq donada oladigan bo'lsangiz, narxlarni yana kelishtirib berishar ekan. Xo'p, yana orqa tarafdagi daraxtlarni ham hozir ko'rib chiqamiz. Xo'p, azizlar, mana bunday tutlari ham bor ekan. Bu tutlar narxi necha pul ekan hozir? Bular 5000 so'mdan. Narxi 5000 so'mdan sotilayotgan ekan. Ko'rib turganingizdek, bundan ham anchagina bor. Kimga kerak bo'lsa, bundan ham olishingiz mumkin. Xo'p, buni navi mayda soladigan, shirin soladigandan ekan. Xo'p, mevasi. Xo'p, endi keyingi daraxtimizni ko'rib chiqamiz. Xo'p, azizlar, ko'rib turganingizdek, mana bunday pavloniya ko'chatlari ham bor ekan bu joyda. Narxlari necha pul hozir buni? Narxlari 15 ming so'm chiqar ekan bir donasi. Ko'p miqdorda bor bundan ham. Xo'p. Xo'p, azizlar, mana bu tomonda yasin daraxti bor ekan. Yasin daraxtining ko'chatlari. Bularning narxi necha puldan chiqyapti? 15 ming so'mdan chiqyapti. Xo'p, bularning narxi donasi 15 ming so'mdan chiqyapti. Ko'rib turganingizdek, bundan ham anchagina bor. Xo'p, bu joyda hozir mevali ko'chatlari, daraxtlari hali yo'q ekan. Ulardan endi kelayotgan ekan. Nasib bo'lsa, ulardan endi tashkillashtiradilar. Agar u mevali daraxtlardan ham kerak bo'ladigan bo'lsa, xo'p, akalarimizning nomerlarini ekranni pastda qoldirib ketamiz. Bemalol telefon qilib, hammasi haqida, narxlar haqida batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. Xo'p, videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.